Assalomu alaykum 4kul95 kanal obunachilari. Bugun yangiliklarimizda 4kul tumanida keksalar haftaligi doirasida tibbiyot birlashmasi tomonidan bir qancha ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, tumandagi mahallalar bilan bir qatorda O'zbekiston, Oqboshli va boshqada ovul fuqarolar yig'inlarida istiqomat qiluvchi nuroniy keksalar tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, zarur 66 turdagi dori-darmonlar bilan ta'minlanmoqda. Shuningdek, tibbiyot xodimlari qariyalarning uylariga ham borib, salomatliklarini nazoratdan o'tkazib, zarur tibbiy maslahatlar berilmoqda. Ellikqal'a tumanida tuman voyaga yetmaganlar ishlari bo'yicha komissiya mas'ul kotibi va a'zolari ichki ishlar bo'limi va mahalla faollari bilan birgalikda tungi reyd tadbirlari olib borilmoqda. Ellikqal'a tuman hokimligi axborot xizmati.